Bolalar qo'rquvi. Kim aybdor? Dada, mana bu sirpanchiqdan uchsam maylimi? Ha, faqat iltimos, tutqichlarini mahkam ushlab ol. Bilasizmi? Men fikrimdan qaytdim chog'i. Men yaxshisi shunchaki yugura qolaman. Nega endi? Uchaver, qo'rqma. Bu unchalik qo'rqinchli emas. Yo'q, keling yaxshisi boshqa safar. Men yugura qolaman. Faqat ehtiyot bo'l, xo'pmi? Ikkinchi qizim qo'rqoq bo'lib o'sayotganini tushungan zahoti men jiddiy xavotirga tushdim. Demak, men nimanidir noto'g'ri qilyapman. Qo'rquv rivojlangan intellekt alomatidir. Bola taxmin qilish va oldindan ko'rishni bilgani uchun ham qo'rqayapti degan fikrlar bilan odam o'zini yupatishi mumkin. Biroq bola o'zini oddiy bolalik quvonchlaridan mahrum qilayotgan paytda, masalan, suyanchiqsiz arg'imchoqlarda uchmasa yoki hayvonot bog'ida hayvonlardan qo'rqsa, bu tasalli ayniqsa kuchsizdir. Albatta, bola qo'rqinchining ko'plab obyektiv sabablari ham bor. Qorong'ulik, balandlik va sherlar bu haqiqatda qo'rqinchli. Biroq eng katta ta'sirini bolalarga biz, kattalar o'tkazamiz. Bolani fikrlashga, ko'rishga, harakatlanishga o'rgatganimiz kabi uni his qilishga ham o'rgatamiz. Qo'rqinch hissi ham ana shunday his-tuyg'ulardan biridir. Bola bu narsani o'z atrofidagi kattalardan o'rganadi. Mana u qanday ishlaydi. Qachonki men ehtiyot bo'ling, qopag'on it deb baqirsam yoki arg'imchoq uchayotgan bolaga mahkam ushlab ol, bo'lmasa yiqilib tushasan desam, men nafaqat u haqida qayg'uraman, balki uni qo'rqishga ham o'rgataman. Bola yiqilib tushganida men u tomon rangim o'chgan alfozda yugurib boraman. Bola esa men unga falokat yuz berdi ma'nosida yuborayotgan so'zsiz xabarim tufayli yig'laydi. Bola qo'rqishni xayoliga ham keltirmagan bir paytda men unga qo'rqma yoki qo'rqinchli emas desam, men bu vaziyatni qo'rqish hissi bilan yanada kuchliroq bog'lab qo'yaman. Xabar aslida mana bunday. Bu qo'rqinchli, lekin sen qo'rqma, bundan kuchliroq bo'l. Bola esa har doim ham vaziyatlardan kuchliroq bo'lishga tayyor emas. Hoy, to'xtang. Men yaxshi otaman. Men o'z bolalarim haqida qayg'uraman. Men ularni sog'-salomat bo'lishlarini xohlayman. Shuning uchun ham ogohlantirib turaman. Endi esa hammasiga o'zim aybdor bo'lib qolyapmanmi? Shunday bo'lib qolmoqda. Gap shundaki, kattalar bolasiga qanchalik yaxshi g'amxo'rlik qilsa, bola ulardan shuncha ko'p yaxshi yoki yomon narsani taqlidan o'rganadi. Shuning uchun agar men o'z bolalarimga biron narsa o'rgatmoqchi bo'lsam, men o'zim yaxshi bo'lishim kerak. Xo'sh, sizningcha men nima qilishim kerak? Agar bolaga bosim o'tkaza boshlasang, bu kuchukchani ushlab ko'r, u tishlab olmaydi. Bu yoqqa kel, bu yer uncha chuqur emas deya majburlasang, undasang, bolaga faqat qo'rqinchli bo'ladi. Menimcha, u mana bunday eshitadi. Ushlab ko'r, it tishlab oladi. Chuqur, biror narsa qilsang ham faqat uni tinch qo'yishlari uchun qiladi va o'zi yoqtirmaydigan ishni qilishga majburlashlari mumkin bo'lgan vaziyatlardan oldindan qocha boshlaydi. Qarabsizki, arg'imchoqda uchishdan voz kechishi o'rniga bola umuman sayrga faqat buvisi bilan borishni so'ray boshlaydi. Notanish taomni yeyishdan voz kechish o'rniga biz umuman notanish restoranlarga borishni rad etishga guvoh bo'lamiz. Yuqorida aytilganidek, agar bola qo'rqayotgan bo'lsa, demak u oldindan taxmin qilishni ham biladi. Bosim o'tkazish yordam bermaydi va faqatgina vaziyatni qiyinlashtiradi. Bolalar qo'rqinchi uning ifodalanishi va xususiyatlari haqida ko'plab fikr va muhokama qilishingiz mumkin. Biroq eng muhimi, o'zimiz ularni qo'rqitishdan to'xtashimiz kerak. Ularga baqirishni va do'q qilishni to'xtatishimiz kerak. Bu usullar kuchsizlik yoki dangasalikdandir. Undan-da muhimi, o'zimiz qo'rqishni bas qilishimiz kerak. Biz yashashdan shunday qo'rqamizki, durustroq ham yashamaymiz.
faqatgina imkoniyat tahdidlariga chap berishga harakat qilamiz. Ish borasida ham xuddi shunday. Ko'plab ofislar, ulkan korporatsiyalarning ishi qo'rqinch ustiga qurilgan. Hamma tekshiruvlardan, ishni yo'qotishdan, ortiqcha harakat qilib qo'yishdan, rahbariyatning ko'ziga yomon ko'rinib qolishdan qo'rqadi. Rahbariyat ham xuddi shunday holda turadilar. Ishchilar aytilgan ishni qilishdan to'xtashlari, kattalarini eshitmay qo'yishlari ularni doim qo'rqitib turadi. Bundan tashqari har qanday rahbarning ham doim o'z rahbari bo'ladi. Shunday qilib, qo'rqmay qo'yish qiyin. Biz dunyoning ana shu barcha qo'rqinchlarini o'z bolamizga yanada kattalashtirib ko'rsatamiz. Axir, bola biz haqiqatda o'zimizdan ham ko'proq qo'rqadigan narsamizdir. Demak, nazarimda bolaning mutlaqo boshqa narsaga o'rgatayotgandek tuyulsak-da, aslida bola bizni qo'rquvlarimiznigina o'rganadi.